بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أخذنا في الدرس الماضي مقدمة لدراسة الأصول الثلاثة. Muhterem Şeyhimiz özlerinin sözlerine Bismillah ve Allah'a hamd-i sena ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salat salam bilen başladılar ve dediler ki ötken dersimizde biz sizler bilen bir geldiğinde üç asas kitabı hakkında kısaca malumat örgengen bulduk. Kulna enne kablen nedres hadel metin nesel an asile hamse. Ve bu metinle örgengenişimizden aldın bir biz 5 savolga javob berishimiz kerak edi. Limada nadrus at-tauhid? Birinchisi, nima uchun biz tauhidni o'rganamiz? Limada nadrus hadha al-kitab? Ikkinchi savol, nima uchun aynan shu kitobni o'rganamiz? Ma hiya usul al-thalatha bi ikhtisar as'ilat al-qabr? Va keyingi savol, 3 asl deganda nima ko'zda tutiladi? Bu 3 asl deganda qabrda beriladigan 3 savol edi. Ma al-fa'ida min ad-dirasa? Qulna al-ijoba an as'ilat al-qabr. Keyingi savol, bu 3 asrni o'rgansak, 3 asosni o'rgansak bizga nima foydasi bor desak, foydasi shu bo'ladiki, har bir musulmon, demak, qabrda to'g'ri javob bera oladi shu 3 savolga. Al-khamis muhtawa hadha al-matn. Keyingi savol, bu kitobni ichidagi mavzular shu haqida bo'ldi. Qulna ihtawa al-masal al-arba. Va biz aytdikki, bu kitob o'z ichiga olgan mavzulari va birinchisi 4 masala. المسائل الثلاثة ikinci mavzusu va bu 3 masala, ya'ni tauhidning 3 qismi haqida. Limada nadrus at-tauhid? Keyingi qismi bu nima uchun tauhidni o'rganamiz degan savolga javob. Sharh as'alat al-qabr. Keyingi kitobni mavzusi bu 3 asosning o'zi. Al-khatim. Va kitobning oxiri esa xotimadir. Nabda al-an bid-dars al-awwal, qism al-awwal. Hozir biz sizlar bilan birgalikda birinchi shu kitobni birinchi qismini o'rganamiz. Al-masail al-arba. 4 masala haqida. Al-masail al-arba, al-masala al-ula al-ilm, la bud an nata'allam awwalan qabla an na'mal. 4 masalaning birinchisi bu ilmdir. Ilm deganda biz shuni nazarda tutamizki, har birimiz ilm olishligimiz vojibdir. Fa idha ta'allamna la bud an na'mal. Va bu sharqiy ilmni o'rgangandan keyin albatta biz bu ilmga amal qilishimiz kerak. Wa idha ta'allamna wa amilna la bud an nad'u ila hadha alladhi ta'allamna wa amilna bih. Agar biz ilm olgandan keyin amal qiladigan bo'lsak, albatta mana shu o'rgangan ilmimizga va qilayotgan yaxshi amalimizga boshqalardan chaqirishimiz kerak, ya'ni da'vat qilishimiz kerak. Wa la bud an nasbir. Undan keyingisi albatta mana shu yo'lda, ilm va amal yo'lida, da'vat yo'lida sabr qilishimiz kerak. Nasbir awwalan ala at-ta'allum ala al-ilm. Birinchisi ilmda sabr qilamiz. Va nasbir ala al-amal. Va amalda sabrli bo'lamiz. Va nasbir ala ad-da'wa. Va da'vatda sabrli bo'lamiz. Bardavom bo'lamiz. Sana'na hadha fi ad-dunya bi idhnillah nujib an as'alati al-qabr. Mana shu ishlarni biz agar bu dunyoda qiladigan bo'lsak, hammasini, demak, Allohning izni bilan qabrda mana shu 3 savolga javob bera olamiz. Ad-dalil ala hadhihi al-masail al-arba' surat al-'asr. Mana shu 4 masalaga Alloh taoloning kalomidagi, ya'ni Qur'ondagi Asr surasi dalil bo'ladi. Faman la allazi la yati bi hadhihi al-masail al-arba' huwa khasir. Wa la ahad yurid al-khusra hatta min al-kuffar. Agar mana shu 4 ishni qilmagan odam bu dunyo va oxiratda ziyon ko'rguvchilardan bo'ladi. Yuqassim al-ulama as-sabr ila thalathati aqsam. Ulamolar, ya'ni islom ulamolari sabrni 3 qismga bo'lishadi. Sabrun ala ta'atillah hatta tu'adda kas-sabr ala as-salah, siyam. Birinchisi Allohni to'atida sabr, toqatli bo'lishlik. Bu, demak, Allohni farzlarini va buyruqlarini qilayotganda, ibodatlarni qilayotganda mana shunda bardavomli bo'lish, bu ham sabr bo'ladi. Sabr an ma'siyatillah hatta tushtanab kas-sabr an al-shirk an ar-riba. Ikkinchisi sabrning ikkinchi turi bu Alloh harom qilgan narsalardan tiyilishlik. Ya'ni shirkni Alloh harom qildi, riboni Alloh harom qildi. Mana shu narsalarni qilmasdan tiyilib turishlik sabrni ikkinchi qismi bo'ladi. Sabrun ala aqdarillah ma yaqaddirullah al-abd marad faqr. Na'am. Sabrning uchinchi qismi bo'lsa, bu Alloh taolo taqdirda belgilab qo'ygan insonga yetuvchi ba'zi bir holatlarda balo qazo etib qoladigan paytda, mana shu paytlarda hamma narsa Alloh taolodan kelgan turib, shunga sabr qilishlik. Bu sabrning 3-qismi bo'ladi. Vallohu a'lam. Alloh yaxshiroq bilguchi.